Gol! Onasi! Onasi! Labay, dadasi. Pultni olib ber. Pult yoningizda turibdi-ku, shuni olsangiz bo'lmaydimi? Shuni olib ber, shuni ko'p gapirmang. Молодец. Bo'ldimi? Onasi. Dilor, Yana nima deysiz? Ustimga adyol yopib bor. Ey Xudoyim, oyog'i chirib turibdi-ku, shuni olib yoping, hozir ovqatni tagiga oladi. Ey, ko'p gapirma, sendan maslahat so'ramadim. Adyol yopib bor ustimga. Erkaklar ayollarsiz hech narsani eplolmaydi. Bo'ldimi, janob oliylari? Bo'ldi, bor. Onasi. Dilor, Labay, adasi. Suv ber, chanqadim. Ey Xudoyim, ey. Suv? Telefoningizni ham olib bering. No, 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 no.